Hadisoboyev korrupsiya aholining davlat hokimiyatiga bo'lgan ishonchini susaytiruvchi illat ekanligini ta'kidladi. Korrupsiyani faqat jazo bilan yengib bo'lmaydi. Asosiysi uning oldini olishda halol va to'g'ri ishlashga alohida e'tibor qaratish. Har bir rahbar namuna ko'rsatishi muhim dedi viloyat rahbari. Qachon biz to'xtatamiz bu korrupsiyani? Oyliklar oshgan bo'lsa, olayotgan ishi uchun daromadlar yomon bo'layotgan bo'lmasa, bu rahbarlar agar shu ishni qilayotgan bo'lsa, qolganlar keyin faloncha oldik dedik, men boshlig'im dedim. Men nima uchun olmasligim kerak ekan deydi. Keyin u ham qo'shiladi. Keyin 3-chisi qo'shiladi, keyin 4-chisi qo'shiladi. Bo'ldi, shu bilan keyin hamma viloyatdan boshlab to tuman, mahallagacha hammasi pastga tushguncha to'liq ketaveradi. Chunki tepadan boshlandimi, pastga qarab davom etadi u. Hamma narsa sizlarga bog'liq. Tumanda, mana viloyat, mana bu yerda o'tirganlar sizlarga bog'liq narsa. Sizlar agar to'g'ri ishlasangizlar, pastdagilar ham keyin sizlarga qarab turib, "Ya shoshma" deydi, tepadagilar to'g'ri ishlayapti deydi, "Men to'g'ri ishlashim kerak" deydi. Ular ham keyin to'g'ri bo'ladi. Keyin undan pastdagilar ham to'g'ri bo'ladi. Bo'lmasa buni oxiri yo'q. Xalq ko'rib turibdi. Siz nima deb o'ylaysizlar? Xalq bilmaydi debmi? Xalq hammasini bilib o'tiribdi. Hammasini ko'rib o'tiribdi. Kim qanday qilib uy qilgan, kim qanday qilib mashina qilgan, bilmaydi deysizlarmi xalqni? Hamma biladi. Hamma o'ziga xulosa qilsin. Birinchi o'ziga xulosa qilsin, ikkinchi boshqalarga ham o'rnak bo'lsin.